Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun 2025-yil 21-may, haftaning chorshanba kunidagi zavodimizdagi holatlar. Xomg'isht chiqarishlar ketyapti, pishgan g'isht yuklanish jarayonlari ketyapti. Bu g'ishtlarimiz standart holatda 6 12 25. Zavodimiz manzillari Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, Navbahor qishlog'i. Ko'pchilik shu birinchi qo'lni istab yurganlar uchun birinchi qo'l zavod egalari o'zimiz. Video chiqarayotgan ham o'zimiz, yetkazib berishda texnikalar muammo bo'lgani yo'q, yetkazib beryapmiz. Texnikalar ham hammasi o'zimizdan. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz. G'ishtlarimizni narxlari zavodimiz o'zida 850 so'mdan, vodiy bo'ylab kelishilgan narxlarda. Hozir ichkaridagi g'isht holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Biz gapga epchil emasmiz, bloger emasmiz. Shuning uchun qo'ldan kelgancha shu xalqni xizmatida g'ishtlarni arzon borish uchun video qilib, o'zimiz tashkillab harakat qilyapmiz. Ko'rib o'tganlaringda bu birinchi xumdonimizdan yuklanayotgani, hozir mana bu ikkinchi xumdonimizdan yuklanayotganini hozir ko'rsatib o'taman. Mana ko'rib o'tganlaringda bu tarafda qishga fond yig'ilyapti. Bizniki 24 oy g'isht bo'ladi, qishin yozin, xudo xohlasa. Hozir mana keyingi xumdonimizga kelganmiz, yuklanishlar ketyapti. Hozir yaqindan ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib o'tganlaringdek bu xumdonimizda ham atlasni chiroyli. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar.